Assalomu alaykum, hurmatli realestate.net kuzatib borayotganlar. Yangi obyektimizga yana bitta Zenitda joylashgan. Endi tashqaridagi sanuzeldan boshlaymiz. Birinchi mana garaj ikkita mashinaga tupikovoy ko'cha bo'lganiga ikkita mashinaga mo'ljallangan eshigini tagida ham bemalol 3-4 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Mana bu hovlimizni to'r sotiq. Bino 200 kvadrat. Bu yerda mana letniya kuxnya. Bu yerga mana leksan qilib beriladi. Bu hovlimiz. Bu yerda podval, podvalda kotelni. 2 qavat. 6 ta xona. Mana hovli. Katta bemalol 2 ta mashina. Bu yerga bemalol basseyn, tapchan, tapchanni letniy kuxna yoniga qo'yilsa, bu yerga nadvnoy basseyn qo'yib yuborsa bo'ladi. Endi uy ichiga kiramiz. Kirganda chap qo'lli, o'ng qo'lli zal. Zalimiz. Bu yerda mana kuxna, kuxna ham katta. Bu yoqqa kuxnaning garnituri yasalsa, bu yerda bemalol stolovi qilib o'tirib yeydigan joyi ham pozvolit qiladi, territoriya katta. Bu birinchi qavat sanuzel bu yerda. Bu birinchi qavat spalni. Pastda bitta zal, bitta kuxna, bitta spalni. Endi mana tepani ko'rsatamiz. Tepada bitta xol. Kichkinagina. Mana bu yerda bitta spalni. Bu sanuzel. Bu ham bitta detskaya komnata bolalarga. Bu mana spalni ham bitta. Yo'g'imiz ham mana bu yerda spalni. Tepada 4 ta spalni, bitta kichkinagina xol. Pastda 2 ta xona, bitta zal. Bitta spalni, bitta kuxna. Bu uyimizni narxini 210 mingdan olamiz. Telefon qilinglar, kelishtirib chiroyli narxni beramiz. Nomer 98640 40 40. Real Estate Murod. Xizmatli bo'lsa, o'zimizga telefon qo'yinglar. Bemalol. Mana yana hovli. Finalni vid mana. Mana zal yana bitta. Real Estate Murod, podpisatsiya qilinglar bizga, podelitsiya qilinglar videolarimiz bilan. Balki kimdir u bu tanishingizni qidirib yurgandir. Podelitsiya qilib yordam beringlar ularga.